Zo'r O'tdi. O'tdi, ichkariga kirdi. Yo'q, Kirdi. Hasanov, gol, Darvoza Hasanov, bo'sh. gol, Zarba. gol, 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 gol. gol. Hasanov. Hasanov! Yordi. Hasanov! Mana Hasanov, bizda Mana Hasanov qanday ham bor. o'ynash kerak futbolni. Ha, do'stlar. 10 kishi, 9 kishi, farqi yo'q, hujumga boramiz. Gol uramiz. Yotmaymiz. Ey, ey do'stlar, bu Hasanov, Husanovni butun dunyo ko'rayotgan mana Hasanov. Hamma his etyapti. Butun O'zbekiston his etyapti buni. O'zbekcha futbol. Chempionatdagi eng super gol shu bo'ladi. Bosib o'tdi, o'ziga ishondi. Darvozabon bilan yakkama-yakka chiqdi va oyoqlar orasidan kirgizib yuboryapti. Hasanov. Mana ko'ram, darvozabonimizni darhol boshlaganiga респект. Bu assist, do'stlar, bu Edersoncha assist bo'ldi bu. Qarang, qanday o'tib ketdi Sadriddin. Hop, voy, oyoqlar orasidan. Go'zal. Va yana Go'zal. bitta, yana oyoqlar orasidan. Bu kolxoz uchun, bu rais uchun deydi. Shunday, shunday. Voy, Mashhur filmda. takroriy lavhani qachon bunday sharhlaganmiz, bilmayman, lekin yana bitta. Yana bittasi, mana, marhamat. Ha, do'stlar. Hozir aytib turgandek, bunaqa